ijtimoiy <many> tarmoqlar orqali sizlarga juda yaxshi tanish bo'lgan doktor ischanov degan doktor ijtimoiy <many> tarmoqlarda doktor ischanov nomi bilan mashhur o'zbek shifokori whatsapp salom hamma yaxshi yuribdimi tibbiy bilimni ortiqchasi bo'lmaydi oldiniga inson o'zini normal salomatligi haqida qancha ko'p tushunchaga ega bo'lsa u shunchalik kasallik kirib kelganida tez payqab oladi savol so, inson odam bolasi kattalar aytaylik voyaga yetganlar bir kunda ertalabdan to kechki payt uxlaguncha necha marotaba hojatga borish kerak katta hojatga tanka tanka o'ynab kelishga kichkina hojatga tibbiyotda barcha narsani normal holatlari bor aytaylik voyaga yetgan ayol ham o'g'il bola ham kuniga normada uch to'rt marotaba ertalabdan kechki paytgacha hojatga borib turgani yaxshi hisoblanadi ya'ni kichik hojatga tualetga quvug'ini bo'shatib siyib kelishga mana kamiha uch marotaba ko'pi bilan to'rt marotaba bu normal holat ekan lekin siyishga ta'sir qiladigan ayrim faktorlar bor ayrim omillar bor masalan nimalar siz ayolmisiz yoki erkakmisiz pivo urishingiz mumkin aroq urishingiz mumkin bunda qondagi garmonlar ishga tushib ketib buyragingizni tezroq ishlashiga undaydi ya'ni tanani zahardan taksindan tez tozalab chiqarib tashlash uchun filtratsiya kuchayib ketadi buyraklarda va siz hojatga mana shu kuni olti yoki yetti marotaba borishingiz mumkin yoki kofe ichsangiz yoki qaysidir siydiradigan damlamani kompotni ichsangiz siydik ishlab chiqarish tezligi shunga qarab oshaveradi lekin oddiy normal hayotda yashab yuribsiz ichadiganingiz faqat suv va ko'k choy yoki qora choy ja unaqa boshqa ichimliklarga ishqiboz emassiz bunda siz kuniga uch to'rt marotaba kichik hojatga borishingiz normal hisoblanadi shu o'rinda yana bitta savolingizga javob berib o'taman o'g'il bola bo'ladimi ayol kishi bo'ladimi agar ular aroq yoki pivo ichadigan bo'lsa qanchalik mana shu ichimlikni ichganidan keyin tez hojatga borsa bularning buyraklari yaxshi ishlab turganidan dalolat beradi ya'ni organizmga tushgan yod kerakmas bo'lgan suyuqlikni tezroq organizmdan haydab chiqarib yuborish bu ularni buyraklarni zimmasiga yuklatilgan butun tanangizdagi neyrosensor tizimi qanchalik yaxshi ishlasa sizdan kirib kelgan yod jismlar shunchalik organizmdan tez haydab chiqariladi bu esa sizni yoshligingizni ta'minlab turadi ya'ni biologik yoshligingizni shu o'rinda kanalimizda sistitga ka ham prostatitga ham ma'lumot berganman hozir savol tug'ilishi mumkin man sistit bo'lib qoldim tez tez hojatga boryapman aytgancha erkak kishilar qirq yoshdan o'tganingizdan keyin masalan siz kechki soat sakkizdan keyin choy ichadigan bo'lsangiz unda siz kechasi bir marotaba turib seyishga haqlisiz bu kasallikka kirmaydi agar siz kechki soat sakkizdan keyin umuman suyuqlik ichmasangiz kechasi 2 marotaba hojat ya'ni kichik hojatni bo'shatishga turadigan bo'lsangiz uyg'onsangiz bunda sizda prostatit kasalligi borligi ehtimoli oshib ketadi ayollar ham xuddi shunaqa lekin ularda prostata bezi bo'lmaydi agar ayol uxlashiga 3 soat qolganida qandaydir ichimlik suyuq ichimlik ichadigan bo'lsa u tunda bir marotaba kichik hojatga chiqsa bu normal jarayon hisoblanadi agar ayol uxlashiga uch soat qolganda umuman bir piyola ham choy ichmasayu lekin kechasi ikki marotaba siyishga chiqadigan bo'lsa bu unda quvug'ini yallig'lanishi ya'ni sistit kasalligi borligidan darak beradi mana endi katta hojatga keldik ya'ni <laughs> voyaga yetgan katta odam o'n olti yoshdan yoki o'n sakkiz yoshdan tepadagi ayollar ham erkaklar ham normada organizmi toza turish uchun chiqindilardan toza turish uchun ertalab va kechki payt uxlashdan oldin ham katta hojatga chiqib axlatdan organizmni bo'shatib qo'yish kerak ko'pchiligiz sakson foizdan yuqori qismi mana bu katta odamlarni kuniga bir marotaba nima yemiz rejim bilan ertalab chiqarkan bo'ldi kunduz kuni hosil bo'lgan axlat kechasi bilan ichaklaringizda sasib yotadimi presslab ketadiku u organizm shilliq qavatga to'g'ri to'g'riichakdan so'riladida qoningiz doim zaharlanib turadi teringizni nuri qochadi yuzingizni yaltilloq bir nur berib turadigan aksi yo'qolib тусклый svetga kirib qoladi bu ham sizni qoningizni quyilib ketishiga taksin bilan zararlanishingizga sabab bo'ladi shundoq ekan iloji boricha organizmdagi barcha axlatlar hosil bo'lmaydi manda demang kamushka kamushka bo'lib to'g'ri ichaklaringizda kechasi bilan yig'ilib yotib keyin ertalab nima yemish qabziyat qabziyat bo'lmasligi uchun inson organizmini o'rgatish kerak ertalab kechki payt qani zo'r bo'lardi abedda ham bitta chiroyli qilib bo'shatsangiz shunday ekan bugun sizlarga katta hojat va kichik hojatni normalarini aytib berdim xulosa chiqarish sizdan ma'lumot yetkazib berish doktor ischanovdan xayr omon bo'ling